Assalomu alaykum hurmatli muxlislar. Bugun 15-mart yakshanba 2026-yil Boboshbek bozorida joylashgan sochiq do'kondan ko'rsatyapmiz. Bu do'konni bu bozorda shu do'konning manzili Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Boboshbek qishlog'ida joylashgan. Chorshanba, yakshanba kunlari ertalab shu 5-6 larda bozor boshlanadi. Kunduzi 11 gacha bo'ladi bozor. Vaqtliroq kelaverasizlar. Sochiqlar narxi bilan tanishamiz. Buni katta ona bola sochiqlar necha puldan necha pulgacha? Ona bola sochiqlarimiz 55 mingdan tortib 85 minggacha bo'ladi. Ona bola sochiqlar 55 ming so'mdan boshlanar ekan, 85 ming so'mgacha bo'lar ekan hozirgi vaqtlarda. Narxi shu. 55 ming so'mdan. Shular 55 ming so'mdan, ha? Beramiz. Bular qayerdiki? Bular O'zbekiston, Turkiya sammasining 7 ta davlatga eksport bo'ladigan sochiqlar. Hammasini sifati zo'r, rangi o'chmaydi. Katta sochiqlarda. Eng sifatli sochiqlar bizda. Mana bag'i bayramlar yaqin. Xo'p, mana bu narsangiz necha pul? 10 ming so'mdan beryapmiz. Optim dona Bular bir xil. optimga ham, pachkaga ham, donaga ham shu ekan. Tanlab olishaveradi, o'sha har xil rassetkalari bor. Yaxshi. Bular necha pul bo'lyapti? Bular 120 mingdan sepga tashlaydigan Xitoy sochiqlar. Yaxshi. Mana bular xo'jalik ishlatishga 35 ming so'mdan qancha kerak bo'lsa qilib Mana. Mehmonlarga. Bular necha pul? Boshqasi 35 ming so'mdan. 35 ming so'mdan. Xorazm sochiqlari. Mana sochig'ingizni shu ishlatsa bo'ladimi buni? Bo'ladi. Sepga tashlaydiganingizga men endi tashab qo'yadi o'ylabman-da. Ishlatsa bo'lar ekan. Seplarga oladi. Ha. Buningiz necha puldan? Bular 60 ming so'mdan Xitoy sochiqlar bo'ladi. Bular 60 ming so'mdan ekan. Xitoy sochiqmi shu? Xitoy sochiqlar. Bu Xitoydan kelganmi? Yo Xitoydan materiali kelganmi? Xitoy. O'zi Xitoydan kelgan-a? Pastellarimiz bor. Har xil turdagi mana ular jatka pastellar mana ko'rishingiz mumkin. Rangi o'chmaydi. Original Xitoy. Bularda narxini 130 ming so'm qilib beryapmiz donaga. Optimga oluvchilar aloqaga chiqishaveradi. Ha. Yaxshi, bu dush xalatlar necha puldan? Xalatlar 190 ming so'mdan razmerlari bor. 190 ming so'mdan razmerlari bor ekan. Makroviylar. Mikrofibralar ana shular 120 ming so'mdan. Bular 120 ming so'mdan shu turishi donaga. Mana bu ona bola sochiqcha necha pul? 50 ming so'mdan podarishni holda ona bola sochiqlar. Shu turish 50 ming so'm-a, mana shu turishi? Ularda ham yaxshigina oladi. Yaxshi. Sizning telefon nomeringiz nechi? 50lik 502 80 80. 50lik 502 80 80 ga aloqaga chiqaverasizlar. 55 mingdan boshlanadi. Ona bola sochiqlar 85 ming so'mgacha. Hozirgi vaqtda. Xo'p, mana bu karobkani o'zi ham sotiladi. 5 ming so'mdanmi? 5 ming so'm. 5 ming so'mdan kimgadir shu karobka kerak bo'lsa, xohlasalang, xohlagan boshqacha kichkina sochiqlardan ham Optimga 4 ming so'm. nima hisob berishaveradi, xudo xolasa. Ukaxon xizmatda aloqaga chiqaverasizlar. Bebozor kunlari ham uylari yaqin telefon qilaverasizlar. Gilamlarimiz ham bor. Mana gilamlari bor ekan mana. Joynamoz bular. Shu joynamozni yoyib bittasini ko'rsating, ukaxon mana. Buni qizil ranglari ham bor. Qizil hamma rangidan bor. Bular necha pul? 45 ming so'mdan. 45 ming so'mdan donaga. Donaga. Mana kattaligi. Yaxshi. Aloqaga chiqaverasizlar. Bu yerda bunaqa kichkina sochiqchalari bor mana. Mana nimani joynamozi har xil ranglari bag'da bor mana. Shu do'konni tashqarisida mana ko'ki bor. Xo'p, yashili bor mana. Keyin bunaqangi kichkina sochiqchalari ham bor. Agar mana bu sochiqda shu mash turishini olsalaring 5 ming so'm ekan. Mash turishi 5 ta bo'ladi ichida. Mana bunaqa holatda bo'lsa, mash kichkina pachkachadan 10 ta bo'ladi. Bu turishi 40 ming so'm ekan. Ko'p olingani hisobiga. Mana ichida 50 ta bo'lar ekan, shundaymi? Ha, 50 ta bo'ladi ichida. Yaxshi. Mana telefon nomerlari.